Denov shahar yagona darchani yoni Nurli manzil mahallada ko'p qavatli uylarda ikki xonali hamma sharoiti bor uy ijaraga beriladi. Xo'p, xonadonga kirganimizda прихожка, bu yerda o'tirib dam olish uchun yoki ovqatlanish uchun qilingan joy, konditsioneri bor. Qulay, ixcham xona, uy. Xo'p, kirganda mana o'ng tomonda oshxona, кухонный mebellari bor, isitish tizimi, обогреватели bor, gaz plita, katta холодильниг i bor. Uni yonida bu yerda mehmonxona. Mehmonxonasi. Xo'p. Uni yonida esa спальный xona mana. Bu yerda mebeli bor, xonasi jalyuzi qilingan. Buni yonida esa dush. Kir moshina bor, avtomat, Ariston qilingan. Pastda telefon raqamlar qoldiramiz. Oluvchilar bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Denov Makler kanalini kuzatib boring.